Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda, xudo xohlasa, tezgina choyimiz qaynaguncha tayyor bo'ladigan nonushta tayyorlaymiz. Buni bolalar ham sevib iste'mol qiladi, yoshi kattalar ham, hammaga teng yoqadigan. Ishimizni bismillahirrohmanirrohim deb boshlab olamiz. Bizga kerakli bo'ladigan mahsulotlar kalbasamiz kerak bo'ladi. Albatta halol deb yozilgan, halol firmanikini olishga harakat qilamiz. 4 dona tuxum kerak bo'ladi. Ko'katimiz kerak bo'ladi. Tabga ko'ra qaysi ko'katni yaxshi ko'rsangiz, solishingiz mumkin. Men ukrop bilan ozgina kashnich ishlataman. Unimiz kerak bo'ladi. Sut yo'qki, o'zi sut solsangiz ham yaxshi. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, oddiy suv ishlatamiz. Ishimizni bismillahirrohmanirrohim deb kalbasalarimizni parrak qilib to'g'rab olishdan boshlaymiz. Xuddi shu tarzda. Hammasini parrak qilib to'g'rab chiqamiz. Kalbasalarimizni. Kalbasani o'zini non dorasiga qo'yib bersangiz, ertalab maktabga jo'natishda ham bolalarni kalbasasini yeydi, noni qolib ketadi. Mana shu ko'rib turganingiz kabi hozir tayyorlayotganimizdaqa qilib bersangiz, noni ham o'zi bilan birga bo'ladi, juda ham yeyishli bo'ladi. Ham bolalar uchun, ham yoshi kattalar uchun ham. Hammaga teng yoqadigan. Kalbasalarimizni hammasini shu tarzda to'g'rab olamiz. Parrak qilib. Kalbasalarimizni to'g'rab oldik, men tayyorkamizga joylab olamiz. Endi ko'katlarimizni ham mayda qilib to'g'rab olamiz. Ko'katimizni to'g'rab oldik. Chetga olib turamiz buni. Endi bitta idishimizga tuxumlarimizni chaqib olamiz. To'rtta tuxumimizni ham chaqib olamiz. Ko'ra tuzimizni solamiz. Vinch yordamida tuxumlarimizni atalab olamiz. Shu orada suvimizni ham oz-ozdan qo'shamiz. Tuxumni atalab oldik, endi bunga razlixtil solsangiz ham bo'ladi. Mana yarim choy qoshiqda chayni soda solamiz. Juda ham ozgina. Chayni sodan ta'mi kelib qolmasligi uchun hamda hammamiz ishib, g'oyaga kelib chiroyli bo'lib chiqish uchun uksus 70%lik uksusdan 2-3 tomchi. Mana ko'rib turganingiz kabi. Buni ham qo'shamiz. Massamizga. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi orqasidan yig'ib olgan unimizni solishni boshlaymiz. Oz-ozdan so'p aralashtirishni davom etamiz. O'ta suyuq ham bo'lishi kerak emas, birinchisiga o'xshab, quyuq, quymoqda xamirga o'xshagan quyuq holatda qilib olamiz. Endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Bunga az o'simlik yog'idan 3-4 qoshiq o'simlik yog'i quyib olamiz. O'simlik yog'imizni quyib olamiz. 3-4 qoshiq mo'ljallab.
Yog'sagandan keyin yaxshilab buni ham aralashtiramiz. Orqasidan to'g'rab olgan zelenlarimizni solamiz. Buni ham yaxshilab aralashtirib olamiz. Yana 1-2 qoshiq un beramiz bunga sal suyuqroq. Yumağımız tayyor bo'ldi. Endi pishirishimizni boshlaymiz. Skorodkamizni gazga qo'yib, birin-ketinlikda pishirib olamiz. Kalbasalarimizni mana birin-ketinlikda sovib olamiz. Quymog'imiz ichiga, mana ichida ham bor. Mana shu tarzda. Endi yog'imiz qizib qoldi. Yog'imizga tashlaymiz birin-ketinlikda. Juda ham tez, oson bo'ladi. Hamma kalbasalarimizni shu tarzda berib pishirib olamiz. Ikkinchi tomonini ham yog'da o'ta ko'p qo'yib bo'ktirib pishirish shart emas. Ikkinchi tomonini ham hozir tegi qizarsa ag'darib pishirib olamiz. Va skorodkamiz yuzini o'ta baland olovda pishirimizda qopqog'i bilan yopib pishiramiz. Qizarganlarni ikkinchi tomonini ag'darib olamiz. Hammasini. Ag'darib pishirib olamiz. Qizarib pishganlarini birin-ketinlikda olib olamiz. Juda ham tez bo'ladi. Mana quymoqli kalbasachalarimiz ham tayyor bo'ldi. Albatta shu retsept asosida tayyorlab qo'yinglar. Choyingiz qaynaguncha juda ham tezgina tayyor bo'ladi. Bolalar ham, kattalar ham hamma sevib iste'mol qiladigan. Juda ham chiroyli, mazali bo'ladi. Xudo xolisa, hammaga yoqimli ishtaha, ketkazgan vaqtingizga rozi bo'ylar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ylar. Endi hozir tayyorlagan 4 ta tuxumdan bir palka kalbasamni ozginasi ishlalgan, yarimdan ko'proqdan shuncha chiqdi. Bemalol katta oilaga ham yetadigan darajada. Hammanglar sog'-salomat bo'ylar. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr-sog' bo'ylar.